Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Navbatdagi darvozamiz Saidullohon Ustakan darvozalarini Surxondaryo viloyati Denov tumaniga ustanovka qilib bo'ldik. Materiallari kelsak, ikkita yonlari, taglari 12li shveler, profillari 10/5 profilda bo'lgan. Zamoglari stemur zamoglardan. Sharnilarimiz har doimgidek katta sharnilardan qo'yilgan. Yonlariga shvelerdan kesib, baquvvat qilib o'rnatib qo'yganmiz. Ochilib yopirishlari yengil. Xudo xolasa orqa tomonlarini ko'rsatamiz. Ozgina changlarga e'tibor bermaysizlar. Vibralarni qo'yib, chiroyli qilib har doimgidek qilib qo'yilgan. Senter zamoglarimiz ochilib yopirishlari juda yengil. Yosh bolalar ham ochib yopishaveradi darvozani. Har doimgidek внутренний zamoglarimizni qo'yib ketganmiz. Sifatiga o'zingizlar baho berasizlar. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda chiqib turgan nomerlarga murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha ustanovka, dastavka xizmatlarimiz bor.